Hammomga o'rnatilgan ekonom pechkani, hop, tutun chiqarish chiqarmasligini bitta sinab ko'ramiz. Atrofga e'tibor bermaysizlar, yangi remont bo'layotgan hammomimiz. Mana tashqarida turgan olovni bunday qilsak yaxshi ko'rinadi shekilli. O'chiryapmiz, tutayapti, tutunni tomosha qilinglar. Mana tashqaridagi tutunni mana ichkariga kirib ketish jarayoni. Akalar, yevro remont bo'lgan uylarga beryapmiz. Agar pechkamiz tutun chiqarsa, pullaringizni qaytib beramiz deb. Inshaalloh uyaltirmaydi degan umiddamiz. Hop. Vodiydan kelishi 1 400 000 ga kelyapti ekan pechka. Mana olovni ichkariga tortyapti. Bizda 1 250 000 so'm zakaz berib qo'yaverasizlar.